Onasizlik sal narsa yuragingga og'ir botib hayotni zarbalarini yuragingga taskinsiz, mehrsiz yengib o'tishingga to'g'ri kelar ekan. Onasizlik zor yetimlik, xor yetimlik, bozor yetimlik ekan. Bir uyda kecha kunduz bo'zlashadi bolalar, gir aylanib onasin izlashadi bolalar. Kattasining oqlari to'kilganda dilidan, iymoni bor odamning qonlari oqar dilidan. Bu uyda kecha kunduz bo'zlashadi bolalar, gir aylanib onasin izlashadi bolalar. Ona, ona, ona can, uyga sig'nay ketyapman. Kunduz chopib, tun chopib, sizga yetmay o'tyapman. Devordagi osiqliq, ro'molingiz yig'laydi. Uy ichida charx urib, quvolingiz yig'laydi. Jismimda jon yig'lar, dasturxonda non yig'lar, piyolada choy yig'lar, yulduz yig'lar, oy yig'lar. Sizni kunduz axtarsam, kunduz yig'lar biz bilan. Uydagi gul, dov, daraxt, yildiz yig'lar biz bilan. Choqga tushgan toychoqdek talpinamiz siz tomon. Tilni tishlab yig'laymiz, ko'rmaysiz-da onajon. Onajon, onajon, bo'zlayverib sil bo'ldim. Borsa kelmas yo'llardan izlayverib sil bo'ldim. Ovutolmay singlimni yig'laydilar dadam ham. Boshin mushtlab jonini tig'laydilar dadam ham. Ko'rgim kelar onajon, ko'rgim kelar onajon, ko'rgim kelar sizni. Sizsiz dunyo qorong'u, xunuk ekan uyimiz. Ezib qo'ydi bizni g'am, qachon o'sar bo'yimiz. Bo'lardi-ku onajon, o'ylasangiz bizlarni. Kim oladi bag'riga yetim o'g'il qizlarni? Kichik singlim bir kuni sizni yo'qlab qolgandi. Alamidan mast bo'lib dadam uxlab qolgandi. Ovutmoq uchun singlimni bir o'yin topish kerak. Eng yaxshi o'yinimiz oq terakmi, ko'k terak? Oq terakmi, ko'k terak? Bizdan sizga kim kerak? Oq terakmi, ko'k terak? Men kerakmi, u kerak? Oq terakmi, ko'k terak? Singlim senga kim kerak? Kimi kök terak, bizdan sizga kim kerak? Singil canım, menga ham onam, onamlar kerak. Oq terak mi kök terak, bizdan sizga kim kerak? Oq terak mi kök terak, bizdan sizga kim kerak? Xudo, xudo, xudo jon, menga onamlar kerak. Bir uyda kecha kunduz bo'zlashadi bolalar,
Gel aylanıp onası izleşedi bolarar. Yetimler neyin ahları tükülgende diliden. İmanı var adamın kanlar akar diliden, diliden. Thank you.